بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Aziz, qadirdon birodarlar, aka-uka, opa-singillar, Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni ham manfaatli qilsin. Suhbatni boshlashdan oldin O'zbekistonda, ya'ni Toshkent shahrida Yunusobod dahasida bo'lgan bir fojiali hodisa to'g'risida o'z ta'ziyamni izhor qilmoqchiman. O'sha metro qurilishi mobaynida Yunusobod dahasida yer cho'kishi oqibatida rasmiy xabarga ko'ra 3 kishi halok bo'lganligi, yana norasmiy xabarlarga ko'ra ba'zi bitta yoki ikkita atrofida kishi qidirilayotganligi haqida xabar tarqadi. Alloh subhanahu va taolo xalqimizga manfaatli ishlarda harakat qilib shu og'ir kunlarda og'ir ishlarda ishlab oilasini halol rizq bilan boqaman deb harakat qilib ish hodisalari ustida halok bo'lgan musulmon birodarlarimizni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Qiyomatda Haq subhanahu va taolo ularni o'zining ulkan martaba darajalaridan ato qilsin. Marhumning ortlarida qolgan musibat zadalarga go'zal sabr qilayotgan sabrlarga ulkan ajrlar bersin. Xalqimizga bu hodisadan ya'ni Alloh subhanahu va taolo ulkan ibratlar, ajrlar, savoblar ato qilsin. O'tganlarni Alloh taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Bu ta'ziya bilan boshlaymiz. Chunki yangi hodisa, endi bo'ldi bu hodisa. Xalqning xizmati yo'lida yurgan, niyatini xolis qilib yurgan musulmonlar bu yo'lda tasodifiy halokatga uchrasa, uy bosib qolsa yoki ish joylarida shunga o'xshagan narsalar bosib qolsa, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning bashoratlari bor, shahidlik maqomi beriladi deganlar. Inshaalloh o'tganlarimizga shahidlik darajasini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Suhbatimiz bugun 15-chi dars inshaalloh robbil alamin. Bu suhbatni boshlashdan oldin avvalgi suhbatlarimizda ba'zi manbalar to'g'risida biroz chalkashliklar bo'lganligini e'tirof qilib, to'g'rilab ketishlikni maqsadga muvofiq deb bildim. Imom Tabariyning tafsirlaridagi amintum man fis sama oyatini tafsirida malaikalarni aytgan degan gapim bu Imom Qurtubiyning tafsirlarida ekan. Imom Tabariyning tafsirlarida amintum man fis samaning tafsirida Alloh degan kalima yo'q. Amintum man fis sama bor. Undan keyingi oyatda bor. Shuni ba'zi o'sha mushabbahalar zamonamizning mujassimalari Alloh subhanahu va taologa makon isbot qilishlik uchun harakat qilayotgan odamlar amintum yoki amintum man fis sama oyatini tafsirida Imom Tabariy va huvalloh degan deb o'zlari fahmiyati yetmagan, tushunmagan masalalarda Allohga makon berishlikka urinishyapti. Menga turtki bo'lgan hodisa Qurtubiyning tafsiridagi ma'noni Imom Tabariyni tafsirida deb aytib olganim xato bo'lgan ekan. Bu darsimiz o'sha oldingi darsimizdagi ba'zi xatolarni isloq qilish. Manbada xatolar, ya'ni mavzuda xato yo'q. Ya'ni men iddao qilib to'g'ri ma'noda, ya'ni o'zimni oqlash ma'nosi emas, xatodan hammamiz ya'ni xoli emasmiz, xato bor. Manbada xato bor, lekin ma'no aynan Imom Qurtubiyda 2-3 xil tafsirlarni keltirganlar. Amintum man fis sama
amintum man fissama, osmondagi zotdan qo'rqmaysizlarmi deganda, malakuti sultoni arshi osmonda bo'lgan zotdan qo'rqmaysizlarmi degan bitta tafsiri bor. Yana bitta tafsiri osmonda makon tutgan farishtalardan qo'rqmaysizlarmi? Ya'ni sizlarga azob olib keladigan farishtalardan qo'rqmaysizlarmi degan tafsirni ham aytganlar Imom Qurtubiy. Imom Tabariyning am amintum man fis-sama ay yakhsifa bikumul ard oyatidagi va huvalloh degan kalimada vav harfi bor. Agar osmondagi zotdan qo'rqmaysizlarmi degan gapning tafsiri osmondagi zot Alloh deyilgan bo'lsa, unda vav bo'lmaslik kerak. Va u Allohdirki yursilu alaykum hasiba. Ay yursila alaykum hasiba. Sizlarga tosh, ya'ni yerga toshboron qiladigan, toshlar jo'natadigan zot. Yursiluni zamiridagi, ya'ni arab tilini biladiganlarga biroz ishora qilib aytib ketyapman. Bizga muxolif deb o'zini da'vo qilib yuzini ko'rsata olmay turgan odamlarga, ya'ni xodir maydon da'vo qilib chaqiraman maydonga. Aqli yetsa, kuchi yetsa chiqsin, bu mavzularda gaplashamiz. Allohga makon isbot qilish o'ta xatarli hodisa. Bu oyati kalimada ham Imom Tabariy rahimahulloh Allohni osmonda demayaptilar. Yursiluni fa'ilini, ya'ni izofasi zamir Allohga qaytadi deb ishora qilyaptilar. O'shani keltirmoqchi edik. Endi bugungi darsimiz Alloh subhanahu va taoloning sifatlari, zotiy sifatlari to'g'risida kalomga keldik. Kalom ham Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifatlaridan. Bugungacha biz Allohning zotiy sifatlari to'g'risida qudrat, ilm, hayot kabi sifatlarni ko'rgan edik. Bularni Alloh subhanahu va taoloning o'zining zotiga nisbatan abadiy va azaliy sifatlardan ekanligini aytgan edik. Ya'ni Alloh taoloning hayot sifati azaliy va abadiy Allohning zotiga tegishli. U parchalanmaydi, nima bilandir quvvat hosil qilmaydi, keyin bir kun kelib tugab qolmaydi. Vaqt, zamon, makon Allohning sifatlari, zotiy sifatlariga hokimlik qila olmaydi. Zamon, vaqt, makon bular ham yaratilgan maxluqlar. Maxluqlarga Allohning sifatlarini izofa qilinmaydi. Hayot qanday sifat edi? Hayotga tegishli mutaalliq bo'lgan sifatlar ichida Alloh subhanahu va taoloning sifati azaliy va abadiy o'zini zotiga tegishli. Qudrat, qudratga tegishli mutaalliq bo'lgan, qudratga aloqador bo'lgan barcha maxluqotlarning ya'ni yaratilishligiga qodir bo'lgan zot, quvvat kuch egasi azaliy abadiy sifatga ega bo'lgan va bu sifat zotida qoyim bo'lgan Alloh taoloning qudrat sifati. Ziddi yo'q, ya'ni ziddini Allohga nisbat berilmaydi. Qudratning ziddi ojizligida, Alloh taolo ojiz emas. Hayotning ziddi o'limida, Alloh taolo o'lmaydigan zot, la yamut. Ilmning ziddi jahodatida, Alloh taoloda johillik sifati yo'q, unga nisbat berilmaydi. Bugun o'sha sifatlardan to'rtinchisi kalom ilmiga keldik. Ya'ni kalom ilmi emas, kalom sifatiga. Alloh subhanahu va taoloning kalom sifati minas sifati zotiyati, zotiy sifatlardan hisoblanadi. Allohning o'ziga taalluqli bo'lgan zotiy sifatlaridan hisoblanadi. Fa innahu subhanahu mutakallimun bi kalamihi allazi huwa sifatuhu al-azaliyya. O kalom Alloh subhanahu va taoloning azaliy sifatlaridandir. Zotiy sifatlaridan. Kalom Allohning kalomi maxluq emas. Bu kalomni alohida mavzu qilib olishlik va biroz to'xtalishlikning sababi islom tarixida Allohning kalomi Qur'onni maxluq deganlar va bu gap bilan butun islom ummatini boshini og'ritganlar, ahli sunna val jamoaning o'sha davrlarda
bir qancha muammoli vaziyatlarga solgan siyosiy bosim, tajovuz, ya'ni repressiya o'tkazgan jamoaning gapi. Allohning kalomini yaratilgan mahluq degan odamlar chiqqan. Bu mutazilalarning gapi bo'lgan. Alloh subhanahu va taoloning kalom sifati mahluq emas. Hozir biroz tushunarli bo'lish uchun ba'zi ixtiloflarni keltiramiz va Allohning kalom sifati mahluq emas u kalomga aloqador bo'lgan Allohning kalom sifatidan ta'bir qilinadigan, uni ma'nosini bizga tushunishimiz uchun o'rtada vositachi bo'lgan narsalar mahluq ekanligi to'g'risida ahli sunna va jamoa ittifoq qilgan. Ular nima? Nimalar? Harflar. Huruflar. Va bu harflardan iboralar tuzish va iboralarni bir qog'ozga, kitobga yozish. Bularning barchasi mahluq hisoblanadi. Allohning asl kalomi mahluq hisoblanmaydi. Ali al-Qori aytibdilarki, al-mu'abbar anha bin-nazm al-musamma bil-Qur'an. Allohning kalomini ta'bir qiladigan bizga uni tushunishimiz uchun ya'ni nazm bilan biz o'qib tushunishimiz uchun nozil qilingan kitobning nomi Qur'on. Wal murakkab min al-huruf. Qur'oni Karim harflardan tarkib topgan. Va zalika anna kulla ma ya'muru va yanha va yukhbiru yajid min nafsihi ma'nan. Mana shu joyda deyaptilar Ali al-Qori. Mana shularning barchasi Qur'oni Karimda Alloh taolo nimaga buyurgan bo'lsa, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo nimadan qaytargan bo'lsa, nimadan xabar bergan bo'lsa tarixiy hodisalardan, bularning barchasi ma'no jihatidan bizga xabar beryapti. Buni summa yadullu alayhi bil ibarati. Asli ma'noni bizga xabar beryapti. Harflarni xabar emas bizga. Harflarni biz o'qiy olamiz, tajvidni biz chiqaramiz, uni ma'nosini, iboralarini biz tuzamiz, ya'ni o'zimizni hayotimizda uni o'qiganimizda undan ma'no tushunamiz. Alloh taolo bir narsani buyursa, u buyruqni tushunyapmiz. Bir narsadan qaytarsa, uni tushunyapmiz. Va bir narsadan xabar bersa, uni tushunyapmiz. O'sha ma'no Allohning kalomi hisoblanadi. O'sha ma'no iboralar bilan dalolat qiladi, yoki kitobatlar bilan dalolat qiladi, yoki ishoralar bilan dalolat qiladi. Iboralar, ishoralar, kitobatlar, huruflar bilan dalolat qiladi. Iz qat yukhbirul insan amma la ya'lamuhu. Inson o'zi bilmagan narsa haqida ham xabar berishi mumkin. Balki o'zi bilgan narsaning xilofini ham xabar berishi mumkin. O'zi xohlamagan holda. Va yusamma hadzal kalam nafsiyan. Buni ahli sunnaning ta'rifiga ko'ra kalom nafsiy deyiladi. Mana shu joyda ixtilof boshlandi. Ya'ni biz bilishimiz kerakki, kalom nafsiy degan gap bugungi kunda o'zlariga salafiy nomini qo'yib olgan odamlarda allergiya toshirib yuboradi. Chunki ular kalom nafsiy degan tushunchani qabul qilishmaydi. Ular Allohning kalomi ovoz bilan, harf bilan degan, hatto ba'zilari shu darajada jaholatga borib, Allohning kitobi, Qur'on, mushaf, qog'ozlar ham mahluq emas deyishga borishgan. Buni Ali al-Qori gapi davomida aytdilar. Xo'p, kalomi nafsiy, ya'ni nafsiy degani u til bilan ifoda qilish, ibora bilan odamlarga tushuntirish, harflarda yozish, kitobat qilish, ishora qilish bilan emas. O'sha kalomdan biz tushunayotgan nafsiy ma'no Allohning kalomi ekanligiga biz kelishamiz deydi ahli sunna val jamoa. Biz ya'ni biz ahli sunna val jamoamiz. Bu ma'noda, bu mavzuda maydonda turibmiz. Qochib ketganimiz yo'q, yuzimizni berkitib olganimiz yo'q. Bahs maydonida ilmiy, mantiqiy asosda bularni kelishib, gaplashib olishlikka har doim tayyormiz. Allohning kalomi deganda
Allohning kalomi maxluq emas degan gap nimaga dalolat qiladi? Nima maxluq emas? Allohning kalomidan nima maxluq emas? Desa, Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati maxluq emas. Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom harflardan iborat emas. Harflardan iborat tushuncha bandaga tegishli. Biz u harflardan foydalanamiz. Alloh taolo harflarga muhtoj emas. Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom sifati tajviddan iborat emas. Ya'ni mahrajlardan chiqadigan ovozdan iborat emas. Chunki unga muhtoj emas Alloh subhanahu va taolo. U Allohning mutakallim sifati zotida qoyim bo'lgan maxluq bo'lmagan sifat. كما أخبر الله عن هذا المرام بقوله الله تعالى وش كلام نفسي يعني كلام نين سوز بلن إبارس تزلمي ديگن جملة بلن إبارس إفادة قلمي ديگن أصلا نفسي كلام نين أزن مناسي دلالت قلوش آيات لار بار آيات الله تعالى بنج إشارة قيان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللّٰهُ بِمَا نَقُولُ Bu Mücadele Suresi 8. ayet buluşu gerek. Mücadele Suresinin 8. ayeti de Allah-u Teala Yahudilerinin tilinden haber verirdi. Yahudiler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldılarına kirip أَسَّامُ عَلَيْكَ deyişerdi. Yok ki أَسَّامُ عَلَيْكُمْ deyişerdi. أَسَّام ölüm degeni. Sizga o'lim tilayimiz deyishardi. Bu gapni qasddan qilishardi. Va o'zlarini ichlarida aytishardiki, qarang, men gapirayapman shuni. O'zlarini ichlarida aytishardiki deyapman. O'zini ichida aytgan gap, ya'ni ibora bilan ifoda qilinmaydigan gap. Qiladigan ishni qilib qo'yishardi-da, ichlarida aytishardi. Agar bu haqiqatda payg'ambar bo'lsa, biz aytayotgan gapni Alloh unga bildiradi va bizga halokat keladi. Agar payg'ambar bo'lmasa buni tushunmaydi deyishardi. Assalomu alaykum degan gapimizni eshitmasdan tilini burab gapirishyapti. Va bu gapni gapirgandan keyin nima deyishyapti? Va yaquluna fi anfusihim. Alloh taolo xuddi shunday bizga xabar beryapti. Yaquluna aytishardi fi anfusihim ichlarida deyapti. Ya'ni tilida aytmas edi ular. Tilida ibora bilan tuzmas edi. Ichingizda o'ylab turib Menimcha shunaqa bo'lsa kerak dedim deysiz-u. O'sha demagansiz aytsiz. Kalomi nafsiy bu. Ichingizda bu gapni, fikrni, ma'noni siz ya'ni ifoda qilyapsiz o'zingizga. Mana shuni Alloh subhanahu va taoloning kalomi nafsiga dalil qilib keltiradi ahlus sunna va jamoa ulamolarimiz. Laula yu'adzibunallohu bima naqul Biz aytgan gaplarimizga Alloh bizni azobga tutmaydi, azobga tutadi. Agar payg'ambar bo'lsa, bu gaplarni demak bizga payg'ambarga bildiradi derdi. Mana bu yerda Ibn Kasir bor. Ibn Kasirdan shu oyatning tafsirini bir ko'rib qo'yaylik. Ibn Kasir aytadilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va yaquluna fi anfusihim o'zlarini ichlarida aytardilar yahudiylar ya'ni laula yu'adzibunallohu bima naqul ay yaf'aluna hada shu ishni qilardilar ular va yaquluna ma yuharrifuna min al-kalam va ihami as-salam ular gaplarini harflarini o'zgartirib rasulullohga salom bergandek ko'rinishardi-yu aslida o'lim tilishardi assalomu alaykum deyishardi u shunaqa gapni gapirishardi-da va keyin وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ آيَةَ تَفْسِرْ قِلِبْ İbn-i Kasr ayetlerdiler ki وَإِنَّمَا هُوَ شَتْمٌ فِي الْبَاقِينَ السَّامَ عَلَيْكُمْ İbarede bir narsani ifade kılıyaptı batında, içi de suki yaptı Resulullah'ın zahırda salam bergen yok şey yaptı batında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni suki yaptı وَمَعَ هَذَا يَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ Şu bilen birge özlerini içlerinde öyle yapardılar ki لَوْ كَانَ هَذَا نَبِيًّا لَعَذَّبْنَ اللّٰهُ بِمَا يَقُولُ لَهُ فِي الْبَاطِينَ Yani
tillarida aytgan emas, ichlarida o'ylagan ma'nolarini Alloh bilib turganligi uchun agar bu payg'ambar bo'lsa bizni azoblaydi, Alloh deyishardi. Mana shu kalomi nafsiga dalolat qiladi. Arab tili balog'at fanga tegishli bo'lgan xususiyat, fasohat, lug'at e'tibori, arablarning urfiy qoidalari, tilning xususiyatlari islom dinini tushunish uchun naqadar zarurligiga amin bo'ldingizmi? Ozgina bir tushunchani, kalomi nafsining ta'rifini to'g'ri tushunmagan odam Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini maxluq deyishga borib qoladi yoki maxluqni Allohning sifatlariga nisbat berib qoladi, mushabbahalarga o'xshab ketadi. Allohga jism nisbat berishadi. Alloh subhanahu va taologa maxluqlarga xos bo'lgan narsalarni yopishtirmoqchi bo'lishadi. Nima uchun? Arab xususiyatlarini, qoidalarini, tafsirlarini, salaf ummatning fahmlarini yaxshi tushunmaganlari uchun. لأن الله يعلم ما نسره. Chunki yahudiylar aytardiki, biz assalomu alaykum deyapmiz zohirda, lekin ichimizda unga o'lim tilayapmiz. İçimizde o'lim tilaganimizni deyapti yahudiylar. Alloh biladi-ku. Bu bandani aldadik, aldayapmiz, bunga gapni aylantirib o'tib ketyapmiz, lekin ichimizdagini Alloh bilib turibdi-ku. Agar bu payg'ambar bo'lsa bizni Alloh azoblaydi. Payg'ambar bo'lmasa unda azoblamaydi. Chunki ichimizni Alloh bilib turibdi, deyapti. Va yaquluna fi anfusihimning ma'nosi ichlarida o'tayotgan asl jinoyatlarini Alloh bilib turganligini ifoda qilyapti. Alloh taolo bizga buni xabarini beryapti. Demak, kalomi nafsiga bu dalil bo'ladi. Yana boshqa bir qancha oyatlar bor. Bu Alil Qori ularni keltirmaganlar. Alil Qori arab shariatida, ya'ni arab xususiyatlari to'g'risida johiliyat davrida arablarning o'zini shoirlari, so'z ustalarining birini, she'rini keltirganlar. Axtal degan odam bo'lgan, Axtal. Bu kishi kim? Axtal G'iyath ibn Ghawf ibn Salt ibn Tariqa ibn Amr min Bani Taglab. Taglab qabilasidan, Abu Malikdan. Xo'p, Bani Umayya davrida, Bani Umayya davrida shoirligi bilan juda mashhur bo'lgan odam. Jalil va farazdaqlar bilan ko'p bunaqangi bahslarni qilgan ekan. Demak, hijratning 19-chi sanasida tug'ilgan, 90-chi hijriy sanada vafot topgan. Shu Axtalni she'rini misol keltiradilar. Axtal aytadiki, innal kalama la fil fuadi va innama ju'ila lisanu ala al fuadi dalila. Innal kalam lafil fuad, aslida kalom so'z qalbda bo'ladi. So'zning asli qalbdagi narsa. Qalbingizni o'ylamasdan turib gapirsangiz aljirab qoladi odam. Ya'ni aljiramaslik uchun qalbingizda, ichingizda, tuyg'ungizda bir ma'noni ifoda qilasiz. Bu ma'noni, ya'ni rejalashtirasiz, u ma'noni keyin tilga iboralar bilan to'kasiz. Shuni aytayapti. Innal kalama la fil fuadi, kalom qalbda bo'ladi. Va innama ju'ila lisanu, til qalbdan chiqadigan narsaning dalili degan ekan. Xuddi kalomi nafsining ta'rifini aytgan. Ya'ni yana boshqa oyatlar bor. Yusuf alayhi salatu vasallamning qissalarida Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhi salatu vasallamni ukalari Binyaminni qolgan akalaridan olib qolishlik uchun Yusuf alayhi salatu vasallamga ajoyib rejani o'rgatadi. Yusuf alayhi salam payg'ambarlar akalari u kishini tanimay turibdi. Binyaminning oldiga kelib, "Men seni akangman, hech kimga hech narsa demay tur, bir ish qilamiz, xafa bo'lmay turasan, seni olib qolaman bularni ichidan" deydilar. Bu hodisa mashhur. Yusuf surasini ko'ringlar. O'sha surada
Yusuf aleyhissalatu vesselam idişlerden birini Binyamin'in kapçasına saldırıp koyadılar. Ve bunlar ketiyetken peytide bir carçı keledi de oy falancılar Kenan mihmalları sizlerin içilerde oğru bağır. Aziz'nin, padişah'nin Suva'il Melik yani suğara digen yani su içe digen, şarap içe digen idişi oğurlengen. Bunu kıdırışımız gerek değişir. Şunda kıdırışadı, Atayrep'ten başka akukalardan kıdırışadı. Ahri Binyamin'nin kapını açıp bundan topuşadı. Mene Binyamin'nin kapıdan topuldu deydi. Ve şunda akaları ayçişedi ki ha bu Binyamin oğurluk kıyan olsa vardır. Çünkü bunu akası hem yani Yusuf Aleyhisselam'ı işare kılışı yaptı. Akası hem oğruydu deyişedi. Yusuf Aleyhisselam bozuları turuttular. Akaları tanımayı turuttu. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşlıkları da ammeleri Yakup Aleyhisselatü Vesselam'a verip yubarmaslık için hud düşün yokşagen hile makir kigen buradılar. Yani bu doğru manada makir. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın özlerine apkalışlık için yani İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'dan kalgen bir kemerini içlerinden bağlar, Yusuf'un içlerinden, yaş balanı. Huddu oğru dek o kişini Yakup aleyhissalatu vesselam'dan apkalışlık için mene Yusuf'un içindeki narsa oğurla petiyetken narsa çıkıp kaldı. Kenan kaidesine göre, Kenaniler kaidesine göre kim nimi oğurlagen bose, o şu oğru mülk egesine birledi. Oğrunun özü cezası. Degen kaide var. Şu kaide bilen apkal geledi amme. Bunu hamme bilerdi. Yusuf aleyhisselam oğru mesedi. Bu keyinçelik aşkaran bugün idi. Huddu şu hadiseki işare kılışı Binyamin'in oğrulukta ayıpladı akeler. Şimdi Yusuf aleyhisselatu vesselam kâle ayette geledi. Kâle yani fi nefsihi içide etti bu yapını. Kâle entum şerrum mekânen dedi. Kale entum şerrum mekânen dedi. Yani sizler yaman, en yaman orunda sizler dedi degen ayet var. Ve halen ki Yusuf aleyhisselam bunu eğitme gelirler, lafzları bilen, tilleri bilen yapırma gelirler. O şey kelamı nefsi gibi yan derler. Bunu gökşegen köp ayetler var. Bizi maturidi akidemiz, düşüncemizde bunu himaye kılamız. Daim Allah'ın kelamı özünün zatında kayın bölgen nefsi kelam. Harfler, ibaralar, avazlar, tecvid, mahraç, bunların barçası mahluk. Ular ifade kigen, ular ifade kigen mana Allah'ın kelamı. O mahluk emez. Şu cayda İmam Buhari haklarında bir hadisine etip edelim. İmam Buhari rahimahullah Şam'da bir imtihanga robaro bu geldiler. İmtihan, kaderi imtihanga. Yani hadis imtihanımız bu. İmam Buhari'nin obruları, şerefleri, triklik çağları da yıldızlarını zapt etken. İmam Buhari'nin namını işitken adam ornudan turup tazim kigen. O şey öz davurları da. İmam Buhari'nin tarifleri Allah subhanahu wa ta'ala'nın mucizelerden bir mucize sıfatı itiraf kılınken. Bu kişi kaysi şehirge kirseler, oşa şehir ahalisi cüde katta muhaddis geliyetkenliğini bilgeni için masjidlerge yığılardı. Yığılıp bir sohbetlerini alaylık, saval cevap kılaylık, o kişiden faydalanaylık degen urunuşge bu konuşardı. Şamge kirgenleri de İmam Zuhli, Zuhli, lem bilen, la, ramez, zuhrimez. İmam Zuhli, muhaddislerinin öz davrudagi şeyhlerinden. O kişi İmam Buhari'nin Şam'a kegelliklerini bilgeni için şagirdlerine aytadılar ki hiç kim İmam Buhari'ye savol bermesin deydiler. Duasını alış, maslahat alış, tavsiye alış başka neresi savol bermesin deydiler. Lekin bir insan da insan
inson faktori har doim birinchi planda. Qadarning asosiy qahramoni inson. Bir odam turib so'raydi Imom Buxoriydan. Allohning kalomi maxluqmi, maxluq emasmi deb. Eng og'ir davrlar bosib o'tilgan davrlar. Ya'ni Imom Ahmaddek zot, Imom Ahmaddek zot o'ta og'ir musibatlarga uchragan davr. Allohning kalomi maxluq emas deganlar uchun. Imom Buxoriy aytadilarki, Allohning kalomi maxluq emas. Harflar, ovozlar, kitob, huruf, iboralar barchasi maxluq, Allohning kalomi maxluq emas deb javob beradilar. Bu gap o'sha zamonning trollari tomonidan, ya'ni o'sha zamonning mushabbahalari tomonidan Imom Buxoriyga ta'na toshi otilishga sabab bo'lgan. Imom Buxoriyni Allohning kalomini maxluq dedi degan gap bilan o'z loylarini ochishni boshlashgan. Bugungi kunimizda ham aytmagan gapini aytdi deb, aytmagan gapiga ma'no yuklab, o'sha ma'noni aytdi deb ayblayotganlar bor-ku. Xuddi shu ishni Imom Buxoriyga qilishgan. Imom Buxoriy juda og'ir vaziyatda qolib ketganlar. Odamlar yuz o'girgan. Juda katta obro'li, sharafli inson bir og'iz shu gaplari bilan atrofdagi odamlar noto'g'ri talqin qilish tarqatib yuborishgan. Shunda Imom Zuhli aytganlarki, kimda kim Buxoriydan yarim dona hadis olsa, men bergan hadislarimga rozi emasman, meni hadislarimni qaytarib bersin deganlar shogirdlariga. Hamma shogird yuz o'girgan. Yagona Imom Muslim rahimahulloh o'zlari qolganlar Buxoriyni oldilarida. U kishi bir katta aravaga kitoblarni yuklab, to'g'ri Imom Zuhliyning uylariga olib, kitob-kitoblari bilan uylariga kirgizib berganlar araba bilan. Oling hadislaringizni, men Buxoriy tomondaman dedi. Imom Zuhliyning oldilarida boshlangan vaziyat Imom Buxoriyni ta'qib qila-qilaroq Samarqandgacha, ya'ni bizning yurtimizgacha, Buxorogacha yetib kelgan. Shu gap yetib kelgan. Va Imom Buxoriyning sharaflari, u kishi Buxoroga kirib kelgan paytlarida nechchi mingta chodir qurilgan, chodir oyoqlarining ostiga dinorlar, dirhamlar otilgan. Bu katta sharaf bo'lgan Imom Buxoriyga nisbatan. Ba'zilar bir oy atrofida faqat buqa so'yilib, odamlarga osh berilgan Buxoriyning qadamlariga deb. Bu obro, bu sharaf o'sha davrdagi valiylarga biroz ya'ni yoqmagan. Va Buxoriyning obro'larini pasaytirish uchun u kishini saroyga chaqirib, atroflarida o'g'illarini o'qitishlik uchun xos darsxona uyushtirishni taklif qilishgan. Bu taklifga rozi bo'lmaganlaridan keyin Shomdagi qilingan loy otilgan o'sha tuhmat gaplar o'zlari yuklagan ma'noni Buxoriyga nisbat berishib, bu kishini keyin shahardan chiqarishlikka harakat qilishgan. Lekin Haq subhanahu va taolo aziz qilsa, hech kim xor qila olmaydi. Buxoriyni Alloh rahmat qilsin. Dunyodan o'tganlaridan keyin u ya'ni valiyni eshakka ters mindirib sazoyi qilingan. O'sha davrning xalifalari tomonidan. Demak, buni nima uchun aytayapman? Imom Buxoriyning davrlarida ham Xalqi afolil ibod degan kitoblari bor. Bandalarning fe'llari maxluq, ya'ni yaratilishligi, Allohning kalomi maxluq emasligi to'g'risidagi bahslarda o'zi bilib bilmagan odamlar o'zlari bir ma'noni yuklab olib, o'sha ma'nodan chiqarib boshqani ayblash mavjud bo'lgan. Shuning uchun bu gaplarimizga kimdir nimadir ma'no yuklab, mana shunaqa demoqchi bu deb o'zicha hukm qiladigan bo'lsa, u hukmlardan biz barimiz. Mana aytayapman, ochiq oydin gapim shu. Kitobdan va ahli sunna val jamoa Imom Maturidiyning aqidalariga ko'ra Allohning kalomi uning zotida qoyim bo'lgan sifatdir. Yodlab oling shu gapni. Ahli sunnaning aqidasi shu. Allohning kalomi uning zotida qoyim bo'lgan sifatdir. Bu sifat bandalar tasavvur qilgan tushunchalar bilan qoyim emas. Ovoz bilan, harf bilan, ibora bilan, mushaf bilan, qog'oz bilan qoyim emas. O'zining zotiga o'ziga loyiq bo'lgan sifat bilan qoyim.
والدليل على ثبوت الكلام إجماع الأمة من الأئمة الأعلام وتواتر النقل عن الأنبياء عليهم السلام بأن أوحى إليهم بيان الأحكام. Kalomning sobitligi, Allohning sifati ekanligi ma'nosidagi sobitligiga dalil a'lom ummatning imomlaridan ijmo sifatida kelgan. Allohning kalomi Allohning sifatidir. Zotiy sifatlaridandir va bu sifat maxluq emas. Bu haqida tavotur xabarlar naql qilingan. Nabi sallallohu alayhi va sallamlardan, ya'ni payg'ambarlarga Alloh taolo kalom orqali vahiy yuborgan. Bu Allohning sifati ekanligi, ya'ni mutawatir, o'ta ishonchli dalillar bilan kelgan. Alloh taolo vahiyni qanday yuborgan desa, ahkomlarning bayonini vahiy qilgan. Hukmlarni, bu halol, bu harom, bu farz, bu vojib. Buni qilish kerak, buni qilmaslik kerak degan hukmlarning bayoni Allohning kalomiga bog'liq. Shu joyda tushuncha bo'lishi mumkin. Masalan, Allohning kalomining ichida buni qil, buni qilma degan holatlar bor. Bu halol, bu harom degan buyruqlar bor. Mana shu buyruqlar ko'paygan sari kalomning shakli ko'payadimi degan savol tug'iladi. Ya'ni bo'linadimi kalom desa, ahli sunna aytadiki, yo'q. Buyruqlarning barchasi buyurilayotgan narsaga ko'ra bo'ladi. Ya'ni erkakka buyurilgan narsa erkakka xos taalluqli, ayolga buyurilgan narsa ayolga taalluqli, boyga buyurilgan narsa boyga taalluqli, kambag'alga buyurilgan farz kambag'alga taalluqli. Bularning barchasi taalluqli bo'lgan narsalarning soniga ko'ra ko'payadi xolos. Asliga ko'ra Allohning kalomi o'zining zotiga tegishli sifatu. Kalomga oid bo'lgan sifatlarda u zohir bo'ladi bizga. Asli Allohga nisbatan u paydo bo'lmaydi. Amr qilganda yangi amr paydo bo'lishi, nahiy qilganda qaytarganda yangi qaytarib paydo bo'lishiga aloqador emas. وتكثره الى الامر والنهي والخبر والخبر باختلاف التعلقات كالعلم والقدره وسائر الصفات اوشا buyruq nahi ya'ni qaytariq xabar bularning barchasi osha buyruq qaytariqlarga taalluqli bo'lgan mavzularga ko'ra ixtilofli bo'ladi xolos Allohning kalomi bunaqa ixtilofli emas Ba'zan buyuradigan, ba'zan qaytaradigan kalom ma'sul. Buni yaxshi ajratib olishimiz kerak. Xuddi ilmga ilm, qudrat ham shunga o'xshagan sifatlarga aloqador. Ilm ma'lum narsalarga taalluqli ilm deyiladi. Allohga nisbatan uni abadiy azaliy sifat deyiladi. Qudrat bir narsaga qodir bo'lishlik jihatidan unga taalluqli narsalarda qudrat deyilsa-da Allohga nisbatan uning azaliy abadiy sifati deyiladi. Fa innaha wahida. Bu sifat yagona sifat Allohga nisbatan parchalanmaydi. Ya'ni turli xil hodislarga, izofatlarga, unga qo'shimcha nimalargadir aloqador bo'lmaydi. والحاصل أن هذا الكلام اللفظي الحادث والمؤلف أن هذا الكلام اللفظي الحادث المؤلف من الأصوات والحروف القائمة لمحلها يسمى كلام الله حاصل يا عمومي خلاصة شو لفظ بلان پیدا بولیت کن ta'lif qilib yozilayotgan so'z harflardan iborat bo'lgan, ya'ni chiqish joyi aniq bo'lgan tajvidi, ya'ni mahrajlari aniq bo'lgan narsalar Allohning kalomi deb nomlanishligi, Qur'on, ya'ni Qur'onni shu ma'nolarda nomlanishligi uning ma'nosiga Allohning kalomi deb nomlanishligini taqozo qiladi.
Allohning kalomi ibaratun an zalikal ma'nal qadim, qadim ma'nodan iborat. Kama waqa tasrih fi bihi fi talvih. Talvih degan kitobda buni bayonini keltirganlar deyaptilar. Qunavi aytadilar sharhul umdada ahli sunna la yarawna ta'alluq wujud al-ashya bi qawlihi ta'ala kun. Ya'ni kun haqida biroz fikrlar o'tgan darsimizda ham aytgan edik. Ahli sunna aytadiki, Alloh subhanahu va taoloning dunyoni paydo qilishligi, bir ishni hosil qilishligi va ida arada Qur'oni Karimda oyati karima va ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Alloh taolo bir ishni qilishlikni iroda qilsa, unga kun bo'l deydi, u bo'ladi degan oyat bor. O'sha bo'l deyishligiga bog'liq deyilmaydi aslida. Alloh taolo bo'l degan kalimaga muhtoj emas. Alloh taolo bo'l degan kalimaga muhtoj emas. Bu siz bilan bizga Allohning kalomining azaliy abadiy ekanligini taqozosini tushunishimizni ya'ni iroda qiladi. Qunavi shuni aytibdilar. Kun kun kalimasi bu ovoz jihatidan, harf jihatidan maxluq bu. Kun degan bo'l degan gap maxluq. Be, o, le bilan ishlatyapman men o'zbek tilida. Arab tilida kaf, nun bilan ishlayapti. Lekin uning ma'nosi Alloh subhanahu va taoloning zotida qoyim bo'lgan sifatdir. İmam Ash'ari bilan İmam Maturidi ortalarida biroz ixtilof bor ekan bu joyda. İmam Ash'arilarda kun kalimasini haqiqat deb ifoda qilsalar, haqiqiy ma'noda, Maturidilar buni majoz deb ishora qilsa, shunga o'xshagan ma'nolari bor. Bu ma'nolarga kirishmaymiz. Bizni asosiy mavzuyimiz Allohning kalomi, lafziy kalom, ya'ni kalomi nafsiy ma'nosi, kalomning asl ma'nosi Allohga tegishli bo'lgan o'zgarmas sifat ekanligini tushunish. Uni ifoda qiladigan, undan ta'bir olinadigan harflar, ovozlar, qog'ozlar, yoziladigan iboralar barchasi maxluq, Allohning kalomi maxluq emas. Alloh subhanahu va taolo kalom sifati bilan payg'ambarlarga uch xil usulda vahiy jo'natadi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Wa ma kana li basharin ay yukallimahulloh illa wahya. Alloh taolo bashar bilan gaplashmaydi. Illa faqat gaplashadigan bo'lsa, ularga kalom sifatini ya'ni zohir qiladigan bo'lsa vahiy orqali bo'ladi. Ay bi an yuhi ilayhi fi ru'ya kal anbiya alayhi assalam. Xuddi payg'ambarlarga tushlarida vahiy qilganidek yoki o'nglarida vahiy qilganidek yoki o'zining vali zotlariga ilhom berganidek. Xizr alayhi salatu vasallam Maryam onamizga o'xshagan zotlarga ilhom orqali o'zining haqiqatini bildirishligi bor. Yana ba'zi hadislar bor. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan inna alloha la yuntiqu ala lisani Umar dedilar radhiyallohu anhu. Alloh taolo Umarning tili bilan gapiradi dedilar. Hazrati Umarning tilida haq joriy bo'lishligini shunday ibora bilan aytdilar. Bu o'sha Allohning Umarga bergan ilhomiga dalolat. Ikkinchisi avmi varoi hijab yoki hijob ortida gapiradi. Bu Musa alayhi salatu vasallamga bo'lgan hodisa. Va kallamallohu Musa taklima va Alloh Musoga bir kalom orqali gapirdi degan.
Buna aytibdilar Ali yuqori bi an yasma'a kalamahu la yarahu kama waqa li Musa alayhi salam. Ya'ni vahiyni keltirgan zotni ko'ra olmaydi, eshitadi. O'sha eshitganda ham Allohning kalomiga dalolat qiladigan ma'noni eshitadi. Aynan Allohning o'ziga qoyim bo'lgan sifatni eshitishga bandada imkoniyat yo'q. Shunga aytibdilar. Al yursila rasula yoki Alloh taolo bir elchi jo'natadi. Jabrol alayhi salatu vasallam keladi, xoh farishta suratida, xoh qaysidir inson suratiga bilan kelib, payg'ambarlarga vahiyni yetkazadi. Bima'na annahu yukallimuhu va yuballighuhu bi iznihi ay bi amri rabbihi ma yasha. Ya'ni Allohning irodasi bilan bu vahiy farishtalar orqali payg'ambarlarga yetkaziladi. Fa kalamuhu qoimun bi zatihi xilofan lil mu'tazilati. Demak, Allohning kalomi o'zining zotida qoimdir. Allohning kalom sifati o'zining zotida qoimdir, xilofan lil mu'tazilati. Mu'tazilalarga xilof bo'laroq. Mu'tazilalar nima dedi? Ular mutakallimun bi kalamin huwa qoimun bi g'ayrihi deyishdi. Alloh taoloning kalom sifati o'zining zotidagi sifat emas. U harflarga tegishli, ovozga tegishli, boshqaga yetkazishlikda shunaqangi narsalarga ehtiyoji bor degan gapni chiqarishdi mu'tazilalar. Bu mutlaq bid'at gapidir. Buning bid'ati ancha ahli sunnaning ulamolariga tazyiq keltirdi. Oxir oqibat ahli sunna bulardan g'olib bo'ldi va bu gap hozir tarixda qolib ketdi. Ba'zi asarlari hozir bor. Uni ba'zilariga ishora qilganlar. Mu'tazila aytadiki, Allohning sifati, kalom sifati harflar, ovozlar va lavhul mahfuzda Jabroil va rasullarning iborasida yaratiladi dedi. Allohning kalomi yaratiladi deyishdi, ya'ni maxluq deyishdi. Bu gapni deyapti ziddi o'laroq va mubtadi'atul hanabilati. Hanbali mazhabiga tegishli bo'lgan ba'zi mubtadiylar bor. Alil qorini gapi 500 yil oldingi gap birodarlar. Ya'ni ahli sunnaning gapiga xilof ba'zi hanbali mazhabidaman deb o'zi bid'atga tushgan odamlar ham xilof qiladi ahli sunnaga deyaptilar. Ular nima deyshti? Qalu kalamuhu hurufun va aswat. Allohning kalomi harflar va o'sha ovozlar deyshti. Hozir eshitasiz shuni. Atrofingizga yaxshi e'tibor bering. Allohning kalomi ovozdan iborat deyishdi. Alil qori aytayaptilarki, buni o'zini hamdali degan mubtadiylar gapiradi dedilar. O'zi Alil qori Ibn Taymiya rahimahulloh haqlarida u kishining juda ko'p maqtov sifatlarini keltirganlar, bu o'rinda ularning fikrlariga qarshi chiqqanlar. Ibn Taymiya ham asvot ovoz bilan gapiradi degan gapni gapirganlar. Buni qo'llab-quvvatlayotgan bugunning salafiy tushunchadagilari aynan mana shu bid'atchilar. Alil qori aytgan zamondagilarni o'tib ketdi, ularning hisob kitobini bilmaymiz, lekin hozirgi kunda Allohning kalomi ovozdan iborat, harflardan iborat deyotganlar ahli sunnaga muxolif bo'lgan bid'atchilar. Buni bilib qo'ying. Taqumu bi zatihi deyishdi, ya'ni zotida ovoz bilan gapirishlik Allohning ovoz degan sifati bor. Ya'ni kalomini ifoda qilishlik uchun Allohning zotida ovoz bor deyishdi. Alloh o'zining kalom sifatini iborasini ifoda qilish uchun harflar bilan ibora qiladi deyishdi. Ya'ni harfga muhtojlikni isbot qilib qo'yishdi bu gaplari bilan. Wa huwa qadim, o'sha ovoz ham harflar ham qadim deyishdi. Hanbaliman deb yurgan mubtadiylar 500 yil oldingiga hozirga ham shunday tushib turibdi. Va balagha ba'dhum jahla. Bularning ba'zilari jaholatda mubolag'aga yo'l tutdi. Hatto qola
الجلد والغلاف قديمان فضلا عن الصحف. Hatto u mushafni o'zi u yoqda tursin, uning jildi, sahifalari ham qadim deb olishdi. Va hada qawl batil bid-darurati. Bu botil gap bu. Buni botil deyishlik shart. Bunga ergashlik joiz emas. Alloh subhanahu va taoloning ko'rish sifati, ko'rishga taalluqli bo'lgan a'zolar, biz tushungan a'zolardan xoli bo'lganidek, Alloh taoloning eshitish sifati, biz tushungan bilgan quloq eshitish a'zolaridan xoli bo'lganidek, Alloh taoloning kalom sifati ham ovoz va harflardan xoli, kalom nafsiga aloqador sifat hisoblanadi. Umumiy xulosa shu. Har qanaqa tarafdan aylantirib kelishsin, mana shu gap g'olib bo'lib chiqaveradi. Bu gap ahli sunna val jamoaning vasat ummat ekanligi, o'rtada turib eng mo'tadil gapni topganligi. Shuning uchun Imom Maturidiy va Imom Ash'ariylarning butun ummat ahli sunnaning imomi deganligiga eng kuchli gaplardan biri bu. O'rtadagi gapni topishgan. Mo'tazilasi ham, Jahmiysi ham, Qadariysi ham bid'atchi hanobilasi ham, ya'ni bid'atchi hanobila deyaptilar bu kishi. Imom Ahmad ibn Hanbal radhiyallohu anhuga ta'na yo'q. O'zini hanbaliyman deb bid'at gaplarini gapirganlar. Bularning ham hammasiga bir xil mu'tadil javobini bera oladi. Qadariyni gapini eshitsangiz, mu'tazilaga javob bera olmay qoladi. Mu'tazilaning gapini eshitsangiz, mujassimaga javob bera olmay qoladi. Mujassimaning gapini eshitsangiz, qadariyga javob bera olmay qoladi. Bittasiga raddiya qilaman deb ikkinchi tomonni zaif tashab ketgan bo'ladi. Maturidiylarning aqidasi hammasiga javob beradi. Allohning kalomi qadim. Harf unga isbot qilmaymiz, chunki harf yaratilgan narsa. Biz tushunishimiz uchun harfga muhtojmiz. Alloh taolo harfga muhtoj emas. Alloh taolo ko'rish uchun ko'zga muhtoj emas. Alloh taolo eshitish uchun quloqqa muhtoj emas. Ovozga muhtoj emas. Bu Maturidiylarning aqidasi hisoblanadi. Demak, kalom to'g'risidagi gapni shu joyda to'xtatamiz. Bugungi darsimiz kalom ilmida to'xtaydi. Alil Qora aytibdilarki, bu sahifalar, harflar, ovozlar Allohning zotida qoyim bo'lgan azaliy abadiy sifat deyish botil gap ekanligi xuddi bismillahda sindan oldin be kelishligi qadar aniq deyaptilar. Tashbih qilib o'xshatgan ekanlar. Bismillahda be harfi sindan oldin kelishligi na qadar aniq? Aniqmi? Bu gapni gapiradigan Allohning kalomi ovozdan iborat deydigan, Allohning kalomi harflardan iborat, ya'ni zotida qoyim bo'lgan abadiy harflardan iborat, hatto mubolag'a qilib Allohning kalomi zotida qoyim mushafning jildi, mushafning o'zi ham Allohning sifatlaridan deyishlik shu qadar botil degan ekanlar. Alloh taolo Aliy al-Qori rahimahullohni o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Bizga yetkazgan bu ilmlaridan manfaat olishligimizda o'zi bizlarga yordam bersin. Birodarlar, bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Savollar yig'ilib boryapti. Inshaalloh bir kun savollar uchun ham alohida vaqt ajratamiz. Bugungi xulosaviy kalomimiz shundan iborat. Alloh taoloning 4-chi zotiy sifatlaridan biri kalom sifati. Kalom sifati Allohning zotida qoyim bo'lgan kalom nafsidir. U lafz bilan ifoda qilinsa, harflar bilan iboralar tuzilsa, mushaflarga yozilsa, ularni inson tushunadigan vaziyatga olib kelinsa,
bu vositalarning barchasi maxluq, lekin o'sha vositalar ifoda qilgan iboralarning ma'nolari Allohning nafsi, ya'ni Allohning zotida qoyim bo'lgan sifat kalom deyiladi. Mana shu asosiy qoida. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.